Kuzatib borayotganingizdek, hududlarda shakllantirilgan ishchi guruhlar tomonidan xonadonbay yurgan holda fuqarolar muammolarini o'rganish, tuman va mahallalar kesimida obodonlashtirish ishlarini tashkil etish, yoshlar bilan ishlash va ularning bandligini ta'minlashga ko'maklashish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash borasida izchil chora-tadbirlarga amalga oshirilmoqda. Poytaxtimizning Olmazor tumanidan tayyorlangan lavhada bu boradagi sa'y-harakatlar samarasi tahlil qilinadi. Toshkent shahri tumanlarini har tomonlama rivojlantirish va islohotlar samaradorligini oshirish hamda mahallalarda aholi kayfiyatiga bevosita ta'sir qiluvchi masalalar va fuqarolar muammolarini joyiga chiqqan holda o'rganib, ularni tezkor hal etish bo'yicha vazirlik, idora hamda tijorat banklari tomonidan mas'ul rahbarlar biriktirilgan. Olmazor tumanidagi 64 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida bu borada muhim ishlar amalga oshirilmoqda. Mana shu yerda respublikaning 15 ta vazirlik va idoralarining mas'ul xodimlaridan iborat bo'lgan maxsus ishchi guruh faoliyati yo'lga qo'yilgan bo'lib, bugungi kunga qadar o'rganish natijasida 500 ga yaqin muammo, taklif va murojaatlar kelib tushdi. Ushbu ishchi guruh tomonidan kelib tushgan muammolar tahlil etilib, 3 bosqichga ajratildi. Ya'ni tuman, shahar va respublika miqyosida dolzarbligiga qarab masalalar tahlil etilib, 350 ta muammo va shikoyatlar tezkorlik bilan bartaraf etishga erishildi. Bu murojaatlarning asosiy qismi tadbirkorlik istagida bo'lgan fuqarolarga ko'mak berish, kommunal soha bo'yicha tibbiyot yo'nalishidagi aynan o'sha tibbiy ko'rikka muhtoj bo'lgan fuqarolarga yordam berish masalasida murojaatlar kelib tushmoqda. Barcha masalalar, fuqarolar muammolari joyiga chiqqan holda o'rganilib, tezkor hal etish choralari ko'rilyapti. Islohotlar natijasini aholi o'z hayoti, oilasi, mahallasi misolida his etmoqda. Olmazor tumani Qichqiriq mahallasida 5436 nafar aholi istiqomat qiladi. Yangi mahalla guzari qurilib, joriy yilda faoliyatini boshladi. Endrikda faoliyat yuritayotgan beshlik muhim muammolari, taklif hamda tashabbuslarni aytib, mahalla ostonasiga kelgan odamlar uchun yozda ham, qishda ham qulay sharoitlar bor. Mahalladagi 201 nafar xotin-qiz ayollar daftarida turadi. Ularga bir martalik moddiy yordam ko'rsatilmoqda. Daftardagi ko'makka muhtoj har bir ayolning turmush-turmushi, yashash sharoiti doimiy e'tiborda. Ishchi guruhning mahallalarda yurib o'rganishlari jarayonida 52-chi ko'p qavatli uy 12-chi xonadonda istiqomat qilayotgan 75 yoshli Tursunoy Alimova nogironlik aravachasini so'ragan. Bugun esa onaxonning kayfiyati a'lo. Uning istagi bajarildi. Şu ayollar daftarda turunma mana shunchalik bizaga e'tibor bo'ldi. Men rahmat bularga yura olmay qolgan edim. Murojaat qildim, to'g'ri operatsiyaga muhtoj bo'ldim. Keyin shu daftarga kiritilgandan keyin menga shular yordam berishdi. Jarrohlik amaliyoti uchun menga 22 million pul o'tkazib berishdi. Prezidentimizning e'tiborlari bizani xonadonga yetib keldi. Qichqiriq mahallasi 42-chi uyda yashovchi aholi vakillaridan tushgan murojaatlar tezkorlikda hal etildi. Ko'p qavatli uyning yer to'la qismi kapital ta'mirdan chiqarildi. 400 kvadrat pagonometr issiq suv, sovuq suv kanalizatsiya quvurlari yangisiga plastik quvurlarga almashtirildi. Elektr shit yangilandi. Mahallalar infratuzilmasini yaxshilash, aholini kambag'allikdan chiqarish orqali odamlarning farovonligini ta'minlashga ko'maklashish. Har tomonlama qo'llab-quvvatlash, roziligiga erishish. Bugun Respublika ishchi guruhi tomonidan Olmazor tumanida olib borilayotgan keng ko'lamli ishlar mohiyati aynan shunday aniq maqsadlarga qaratilgan.